O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi Markaziy kengashining 9-chi plenumi o'tkazildi. Tadbir prezidentimizning Oliy Majlis palatalari, siyosiy partiyalar hamda O'zbekiston ekologik harakati vakillari bilan videoselektor yig'ilishidagi ma'ruzasida belgilangan ustuvor yo'nalishlarni amalga oshirish yuzasidan qabul qilingan chora-tadbirlar dasturi ijrosi hamda Oliy Majlisga yo'llangan murojaatnomadan kelib chiqib, partiya tashkilotlari va deputatlik birlashmalari oldida turgan vazifalarga bag'ishlandi. Partiyaning 9-chi plenumiga jiddiy tayyorgarlik ko'rildi. Amalga oshirilgan ishlarga boshqacha nazar va yangicha yondashuv bilan munosabatda bo'lishning payti kelganligini har bir deputat bugun yurakdan his etib turardi. Xalq ishonchi va irodasiga nisbatan mas'uliyat hissi. Qolaversa, bugungi kun talabi odamlar orasiga tobora yaqinroq kirib borib, mavjud muammolarga aholi bilan birgalikda yechim topishga harakat qilayotgan xalq noiblarini har qachongidan ko'ra ko'proq ishlash va aniq maqsadli harakatlarga bosh bo'lishga undamoqda. Xalq qabulxonasiga bo'layotgan murojaatlar yoki bo'lmasa o'sha yerga kelib tushadigan xatlarni cheki bu yo'q. Mahalliy kengash deputatlari xalq bilan ishlasagina, xalqni dardiga quloq solsagina bugungi kunda biz o'sha ozgina bo'lsa-da o'sha xatlarni ozgina oldini olgan bo'lamiz. Shunday qilish kerakki, ketayotgan yerida kimdir misol aytaylik yiqilgan odamni suyab turgizib, bu Xalq demokratik partiyasi nomidan deb ketish kerak edi. Ertaga rahmat aytyapti, qartangi rahmat deyish kerak. Shu tarzda g'oya bilan ishlash kerak. Shunda biz yutamiz. Xalq demokratik partiyasining amaliy harakat dasturida belgilangan vazifalar ana shunday yakuniy xulosalarga sabab bo'ldi. Plenum ishining kun tartibidan o'rin olgan oxirgi masalaning muhimlik darajasi yuzasidan birinchi bo'lib ko'rib chiqilishida ham mantiqiy ma'no bor edi. Partiya elektorati tarkibiga yangi qabul qilingan faol a'zolarning deputatlik so'rovlari yuzasidan bajarayotgan ishlari tanqidiy jihatdan tahlil etilib, bu jarayonlarda odamlarning faol ishtirokini ta'minlash borasidagi tashabbuslari ma'qullandi. Necha yillardan beri hokim o'rinbosari, xotin-qizlar qo'mitasi raisi, mahalliy kengash deputati sifatida faoliyat olib boraman. Albatta, shu paytgacha kamchiliklarimiz bo'lgan, lekin hozir ko'proq bizadan talab etilyapti, o'sha xalqni orasiga kirish, xalq bilan ochiqdan-ochiq muloqot qilish. Xalqimiz o'rgandi ochiqdan-ochiq muloqot qilishga, o'zini dardini aytishga. Chunki hozirgi kunda o'sha xalqimizda aytgan muammosi joylarda ijro etilyapti. Ijobiy hal etilyapti muammolar. Xalqimiz bu narsani ko'ryapti va o'zini muammolarini hal qilinishiga ishonyapti. Odamlarning hayotdan rozi bo'lib, o'z orzu-istaklarini ro'yobga chiqarishi barchamizning birgalikdagi harakatlarimizga bog'liq. Davr o'zgardi. Odamlar ongidagi qarashlar yangilanmoqda. Demak, endi har birimizning zimmamizdagi vazifalarimizga nisbatan javobgarlik hissimiz ham shunchalik kuchayib boraveradi. Xalq demokratik partiyasining 9-chi plenumi deputatlarni ana shunday uyg'oq kayfiyat bilan astoydil yeng shimarib ishlashga chorladi.